Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol Dochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz, Shoim ko'prikda. Mana sizlarga mana Privaznoy ona qonida kelgan avstriyski buzoqlar. Hammasi buqacha shular ko'rsatib o'tamiz. Kelaverasizlar, bugun sanamiz 11 fevral haftaning juma kuni. Yana bir bor hammani o'qigan juma namozidan qabul bo'lsin. İçinde buzoq buqalar ichida anaqa ham bor-da. Hunajini ham bor menimcha. 4 dona bor. 4 dona hunajin qolgani buqacha. Hozirdan sho'x hammasi. 1 oydan 2 oylikgacha. 1 oydan 2 oylikgacha buzoqlar kelgan. İçinde bitta Bushovskiy bor. Bushovskiyni haqiqiy zo'ri, haqiqiy idealnisi bor. Hali hozirdan yelin sop kelyapti Bushovskiy mana. O'ta ser sutli mol bo'ladi bilsalaring mana. Soskalari uzun-uzun, hozirdan yelini ko'chib, sekin boshqacha bo'lib kelyapti. Buqalarimiz 1,5 oylikdan 2 oylikgacha aytilyapti. Narxlari necha bo'lgan bular? 5 milliondan 6 milliongacha. 5 million so'mdan 6 million so'mgacha ekan narxlari. Ona qonida kelib, mana shu tug'ilgan buzoqlar hammasi perevoznoyni bolalari, birinchi qorinni bolalari. Avstriyski mana mollarimiz idealni, xudo xolasa. Olgan odam maza qilib boqib, zotga haqiqiy bo'ladigan buzoqlar. Ko'rib turganlaringdek mana buzoqlar sifat o'ta chiroyli. Rostakamiga zot olishga bo'ladigan buzoqlar keldi mana. Aloqaga chiqaverasizlar, hammaga omad tilaymiz. Kelganda yemishsini anaqalarni ko'rib olinglar. Haqiqiy zo'rlari lekin shetda. Bushovskiy, Bushovskiy. Eng ichida zo'ri shu. Ser sutli mol bo'ladi. Ham bu boshqacha zot ekan, haqiqiy toni ham o'zi ham chiroyli buzoq. Hammaga omad tilaymiz. Kelaverasizlar, sifatli buzoqlarimiz. Shetda mana zo'rlar keldi. Kelaverasizlar. Ha, yur shuni qarang. Ularni olib borib, ozgina bir oy, 1,5 oy nari berishda sut berib turasizlar. Xudo xolasa bir pasda o'zgarib chiroyli buqoy bo'ladi. Xudo xolasa 2 yoshda mana 5000 dollarmi, 4000 dollarmi naq qo'yib, sotsalaring ham bo'ladi. Zot olishga xudo xolasa har tomonlama foydasi katta bo'ladi. Kelaverasizlar, mana tur shuni qarang. Zo'rlari shitta ekan lekin. Birinchi qorin ona qonida kelgan buzoqlar hammasi. Bushovskiy zo'r ekan lekin mana shu buzoq. O'ta ser sutli sigir bo'ladi, katta bo'lsa. Hammaga omad tilaymiz, kelaverasizlar.